Annyeong yorobun, Koreyaga kelishdan oldin bilishinglar kerak bo'lgan ozgina faktlar haqida gaplashamiz. Birinchisi, Koreyaga kelganingizdan keyin doim chet ellik bo'lib qolasiz. Koreys tilini qanchalik bilasiz, qancha sertifikatlaringiz bor. Shu chet ellik bo'lganingiz uchun qanaqadir festivallardan qolib ketishingiz mumkin, ro'yxatdan o'ta olmasligingiz mumkin yoki ishlarga kira olmasligingiz mumkin chet ellik bo'lganingiz uchun. Keyin siz missionerlar Koreyada xristian dinini targ'ib qiluvchilar juda ham ko'p. Shunchaki universitetga ketayotganingizda universitetning ichida ham bor, universitet yo'lida yoki umuman odam gavjum ko'chalarda, metroda xristianlikni targ'ib qiladigan odamlar juda ham ko'p. Uchinchisi esa koreys do'stlar. Juda ham koreys do'stlar orttiraman deb kelishinglar mumkin, to'g'ri orttirishinglar mumkin, lekin Koreya universitetini bitirgandan keyin ham yaqin bo'lib ketadigan koreys o'rtoq yo'q. Ishoninglar, вообще yo'q. Bo'lish mumkin bir ikkita, но juda ham soni kam holat. Kam holatlarda bo'ladi. Chunki koreyslar o'zini manfaati uchun do'stlashishadi va o'sha manfaat tugagandan so'ng sekin yo'q bo'lib qolishlari mumkin va bu juda ham odatiy holat.